Yevropadan okean ortiga yo'l olamiz. Bugun 80 nafardan ziyod talaba vatandoshimiz El-Yurt Umid jamg'armasi grantlari asosida AQShda 30 ga yaqin nufuzli universitetlarda tahsil olmoqda. Yaqin kelajakda ushbu raqam salmog'i yanada oshishi kutilyapti. Jamg'arma mas'ullari Amerika kengashi va okean ortidagi talabalar bilan o'tkazilgan uchrashuvda hamkorlik istiqbollari, yangi ta'lim dasturlari muhokama qilindi. Bugun o'zbekistonlik talaba yoshlar axborot texnologiyalari, dasturlash, huquqshunoslik, biznes boshqaruvi, iqtisodiyot, moliya, kimyo muhandisligi, qishloq xo'jaligi kabi ilm fanning bir qator yo'nalishlarida bakalavriat, magistratura va doktorantura ta'lim dasturlari bo'yicha Amerika Qo'shma Shtatlari va Kanadadagi universitetlarda tahsil olishmoqda. Bunday imkoniyatni qo'lga kiritish istagidagi salohiyatli, bilimli yigit-qizlar esa yurtimizda oz emas. Xalqaro tajriba, zamonaviy texnologiyalar barcha sohalarga kirib borayotgani va tabiiyki, yuqori malakali kadrlarga ehtiyoj keskin o'sgani biz xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan aloqalarni yanada rivojlantirish masalasi ustuvorlik kasb etyapti. Amerika kengashi rahbari Michael Curtis bilan muloqot chog'ida El-Yurt Umidi jamg'armasi, shuningdek mamlakatda ta'lim olayotgan yoshlarimiz ayni yo'nalishlarda fikr almashib, o'z takliflarini ilgari surishdi. Respublikamizda yoshlar uchun yaratib berilayotgan sharoitlardan unumli foydalangan holda ayni vaqtda Amerikaning Washington shahrida joylashgan George Washington universitetida davlat siyosati bo'yicha magistratura dasturida ta'lim olmoqdaman. Ayni vaqtda O'zbekistonda elektron hukumat tizimini yaxshilash bo'yicha turli loyihalar ustida ish olib bormoqdaman. Xorijda o'qish, tajriba almashish, tajriba orttirish bu vatanimiz taraqqiyoti uchun juda ham muhim hisoblanadi. 2021 yil El-Yurt Umidi fondi tomonidan tashkil etilgan 3-chi ochiq tanlovida g'olib bo'lganman va El-Yurt Umidi fondi stipendiantiga aylanganman. O'sha vaqtdan boshlab Amerika Qo'shma Shtatlarining Drexel universitetida mexanik muhandislik yo'nalishi bo'yicha ta'lim olib kelmoqdaman. O'zbekiston yoshlariga bunday berilayotgan katta e'tibor va ishonchni biz albatta oqlashga harakat qilamiz. O'qishni bitirganimdan keyin albatta O'zbekiston Respublikasiga qaytib, o'z yo'nalishim bo'yicha o'z hissamni O'zbekiston rivoji uchun qo'shishga tayyorman. O'z navbatida Amerikan konsuls prezidentining birinchi o'rinbosari bugun davlatlarimiz o'rtasida aynan ta'lim sohasida munosabatlar faollashganiga e'tibor qaratdi. Men o'zbekistonlik iqtidorli talaba yoshlar bilan suhbatlashar ekanman, ularning aql-idroki, salohiyati, tafakkurini ko'rib, davlatingizning ta'limga qaratayotgan yuksak e'tibori o'z samarasini berayotganiga guvoh bo'ldim. Ular bilim olish mobaynida Amerika ilmiy akademik doiralari bilan uzviy aloqa o'rnatib, yangi tadqiqotlar ustida ish olib boshmoqda. Albatta, bunday hamkorlik har ikki tomon uchun juda manfaatli va biz yangi dasturlar orqali uni yanada kengaytirishga tayyormiz, deydi janob Curtis. Ta'kidlash joiz, xalqaro ta'lim dasturlarini rivojlantirish vazifasini o'z zimmasiga olgan Amerika kengashi bilan 2018 yildan buyon hamkorlik qilinib, uning doirasida umumiy qiymati $50 million grant loyihalari amalga oshirilgan.